13-chi ma'ruza bo'yicha sizlar bilan gaplashamiz. Demak, 13-chi ma'ruza bo'yicha 14-chi ma'ruza, demak, keyingi oxirgi ma'ruzada burslarni joylashtirish tartibini tushuntiraman. Demak, bugungi 13-chi ma'ruzamizda, demak, sizlar bilan o'tish egriligi ordinatalari bo'yicha gaplashib o'tamiz. Demak, strelkali o'tkazishni loyihalash jarayonida o'tish egriligi ordinatalarini, demak, joylashtirish tartiblari bo'yicha gaplashib o'tamiz. Demak, 12-chi ma'ruzani bir esga tushirib ketamiz. O'tgan safargi haftadagi darsimizni. Demak, 12-chi ma'ruzada biz sizlar bilan tanishib o'tgandik. Strelkali o'tkazgichlarning, demak, o'q o'lchamlari. Demak, o'q o'lcham o'zi nima edi? O'q o'lcham, demak, qayerdan boshlanadi? Demak, strelkali o'tkazgichning markazidan boshlanadigan, ya'ni center strelkali pivotdan boshlanadigan, demak, o'lchamlar bular o'q o'lchamlar deb atalar edi. Demak, o'q o'lchamlar degani strelkali o'tkazgichning markazidan boshlanar ekan. Demak, markaz qayerda o'zi? Strelkali o'tkazgichning sentrini qanaqa topamiz? Demak, strelkali o'tkazgichning markazi bu to'g'ri yo'l bilan, demak, bokovoy yo'llarning o'qlari kesishgan joyi. Bu strelkali o'tkazgichimizning nimasi deyiladi? Markazi deb ataladi. Demak, markaz strelkali o'tkazgichdan boshlangan o'lchamlar bular o'q o'lchamlar deyiladi. Demak, markazdan boshlanadigan o'lchamlar, demak, A0 va A'lar, demak, bu strelkali o'tkazgichning old qismidagi o'q o'lchamlari, B0 va B'lar, demak, strelkali o'tkazgichning orqa qismidagi o'q o'lchamlari deb ataladi. Demak, A strelkali o'tkazgichning markazidan rama relsning uchidagi stikkacha bo'lgan gorizontal masofa, demak, bu strelkali o'tkazgichning o'q o'lchami A deb ataladi. A0 esa strelkali o'tkazgichning markazidan astrakning uchigacha bo'lgan masofa, ya'ni ostray astrakkacha bo'lgan masofa, bu strelkali o'tkazgichning ikkinchi A0 o'q o'lchami deyiladi. Demak, B strelkali o'tkazgichning markazidan boshlanadi toki, demak, xvost krestovina, ya'ni krestovina oxiridagi stikkacha bo'lgan gorizontal masofa, demak, bu strelkali o'tkazgichning 3-chi o'q o'lchami B deb ataladi. Va 4-chi o'q o'lchami, demak, strelkali o'tkazgichning markazidan, ya'ni center strelkali pivotdan boshlanib matematik markaz, ya'ni serdechnikning uchi, bilasizlar, matematik markazgacha bo'lgan gorizontal masofa, demak, strelkali o'tkazgichimizning 4-chi o'q o'lchami, demak, B0 deb ataladi. Bu asosiy o'q o'lchamlarni biza qo'yishimizdan maqsad strelkali o'tkazgichning, demak, to'la uzunligini, demak, komponentkasini keltirib chiqarishimiz. Ya'ni to'la uzunligi, bilasizlar, L praktikiy va L teoretikiy o'lchamlarni topib olishimiz kerak bo'ladi. Bu asosiy, demak, o'q o'lchamlarining parametrlari hisoblanadi. Demak, bugungi ma'ruza bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, demak, bugungi ma'ruzamizda biza o'tish egriligi ordinatalari va relslar va qisqa relslar, ya'ni kattalashtirilgan relslar, rubka relslar haqida gaplashib o'tamiz. Demak, o'tish egriligi ordinatalari deganda nimani tushunish kerak? Mana o'tish egriligi ordinatalari, agar chizmani ko'rgan bo'lsangizlar, men sizlarga menimcha hamma guruhga kurs loyihasi bo'yicha video ma'ruzalarni o'zim yozganimni ham tashlab berdim, boshqa guruhlarga ham. Ko'rsangizlar, o'shanda chizma ham tushuntirib ketilgan. Demak, o'q o'lchamlaridan keyin bizada o'tish egriligi ordinatalari joylashtiriladi. O'tish egriligi ordinatalari qanaqa joylashtiriladi? Demak, o'tish egriligining ordinatalari astrakning tubi, ya'ni core astrak tugagandan keyin toki to'g'ri quyma, ya'ni vstavkagacha bo'lgan masofada relsimiz nima qilingan bo'ladi? Burilgan bo'ladi. Yoy shaklida. Demak, o'sha burilgan relsimizni qanaqa burilish darajasini aniqlab beradigan asosiy parametrlardan biri bu o'tish egriligi ordinatalari. Ya'ni o'sha o'tish egriligi ordinatalarimizga joylashtirib chiqsak, o'z-o'zidan yo'limiz nima qilinadi? Burilishi hosil bo'ladi. Ya'ni o'tish egriligi ordinatalarida ikkita asosiy parametrlari bo'ladi. Ya'ni bular absisasi x o'qida joylashgan bo'ladi. Absisalarimiz har 2 metrda hisoblanadi. x1 2, x0imiz 0, x1 2, x2 4, 6, 8 va hokazo. Kimdadir o'tish egriligining uzunligi misol uchun 20 metr chiqqan bo'lsa, 2 2 dan 10 tay bo'lib chiqadi. Demak, bu o'tish egriligining uzunligi xk deb belgilanadi. Xk barobar RC, ya'ni o'sha egrilik radiusini ko'paytirasizlar qovus ichida sinus alfa minus sinus beta. Ya'ni sinus alfadagi alfa burchagimiz bu, bilasizlar, demak, krestovinaning burchagi. Krestovinaning to'la burchagi. Undan tashqari beta esa bizada, demak, strelkali o'tkazgichning to'la burchagi hisoblanadi. Demak, o'tish egriligi ordinatasining to'la uzunligi topilgandan keyin biz uni har 2 metrda absisalay bo'lib olamiz. Har 2 metrdagi nimalarni topib chiqamiz? Y'larni, ya'ni bu y'lari bu y o'qida joylashgan
ordinatalar deyiladi. Demak, o chegaralik ordinatalarning asosiy vazifasi bizada demak, astrakka mana bilasizlar, to'g'ri yo'ldan kelayotgan harakatlanuvchi tarkibimiz poyezdimiz. Yon yo'lga o'tishda bu astrakka chiqib oladi, to'g'rimi? Astrakka o'tgan vaqtida astrakka demak, yoy bo'ylab o'tadi, chunki astrakimiz radius ostida joylashtirilgan. Demak, r barobar v bokovoy tezlik kvadrat taqsim j0 deb topolgansizlar egrilik radiusini. Demak, bizada astrakimiz egrilik bo'ylab joylashgan bo'ladi, radius bo'ylab, yoy shaklida. Demak, astrakka chiqishi bilan egrilik, egri yo'lga chiqishi bilan radius bor yo'lga chiqsa nima foyda bo'ladi? Tashqi kuch paydo bo'ladi. Ya'ni markazdan qochma kuch paydo bo'ladi. Demak, o'sha markazdan qochma kuchimizni nima qilish maqsadida? So'ndirishimiz maqsadida o'tish egriligi ordinatalari demak, loyiha chiqiladi. Demak, o'sha o'tish egriligi ordinatalarida bizada markazdan qochma kuchini nima qilib beradi? So'ndirib, kamaytirib beradi. Toki qayergacha? Demak, o'sha kristaminaga yetib borguncha, demak, stavkagacha. To'g'ri stavka K degan masofa bor edi. K'imiz K minimumdan katta chiqish kerak edi. To'g'ri stavkagacha bo'lgan masofagacha demak yetib borish kerak bo'ladi o'tish egriligi ordinatalari. Demak, ma'ruzamizda bugun ikkita reja bo'yicha gaplashib o'tamiz. Demak, birinchi rejamiz o'tish egriligining ordinatalari, ikkinchi rejamiz demak, rels va qisqa relslarning uzunliklari, ya'ni kaltalashtirilgan relslar. Kalta relslar bilan rubka relslar deyiladi. Rubka relslarning uzunliklari bo'yicha gaplashib o'tamiz. Demak, o'tish egriligi ordinatalari bu demak bizada asosan men bularni yozuv qismida aytib o'tdim sizlarga. Demak, o'tish egriligi ordinatalari asosan 2 metrlikda aniq qilib olinadi. Nima sababdan o'tish egriligi ordinatalari har 2 metrda hisoblab topiladi? Nima sababdan 1.5 metr emas, nima sababdan 2.5 metr emas? Demak, bilasizlarki, biror narsani qabul qilishdan oldin demak, ko'proq hisob-kitoblar natijasida, keyin eksperimentlar natijasida, qanaqadir tadqiqotlar natijasida yoki o'sha masofani qo'llab ko'rish yordamida birorta bir demak, o'sha eksperiment o'tkazadigan temir yo'l uchastkasida, asosiy yo'limiz emas, eksperimental uchastkalarda demak, nima qilinadi? Tadqiqot o'tkazib ko'riladi. Demak, o'sha tadqiqot va o'sha ko'p hisob-kitoblar qilish natijasida demak 2 metr qabul qilingan. 1.5 metr qabul qilinganda aniqligi juda kam bo'lgan, 2.5 metr qabul qilinganda aniqligi juda 2 metrlikka demak juda ko'p uzoqlashib ketgan, 1.5 qabul qilganda demak bu 2 metrlik bilan pastga bir-biriga yaqin bo'lib qolgan. Va o'z-o'zidan demak bizada nima qabul qilingan 2 metrlik qabul qilingan. Chunki qanchalik kichiklashtirib boraversak ham demak bizada shunchalik elementarni hisob-kitoblar nima bo'ladi? Yuqori ko'payib ketadi. Demak, o'sha elementarni hisob-kitoblardan qochish maqsadida ham eng optimal variant demak qabul qilinadi. Shu sababdan ham o'tish egriligi ordinatalarini hisoblashda bizada asosan 2 metrdan qabul qilinib boriladi. Demak, o'tish egriligining ordinatalarini joylashtirishdan asosiy maqsadimiz markazdan qochma kuchini nima qilib borishimiz, demak, yo'qotishimiz. Ya'ni harakatlanish tarkibimizni astrakning tubidan boshlab to'g'ri kristaminaga yetib borguncha, ya'ni koren astrakdan kristaminagacha, ya'ni stavkagacha yetib borguncha o'sha kuchimizni, markazdan qochma kuchimizni so'ndirishimiz asosiy maqsad shundan iborat bo'ladi. Ya'ni bu qayerdan qo'yiladi? O'sha to'g'ri gorizontal joylashgan relsimizdan mana chizmani ko'radigan bo'lsak, demak, mana bu yerda ko'rsatib qo'yilgan o'sha o'tish egriligining uzunligi qayerdan boshlanib, qayerda tugaydi. Mana mana bu gorizontal joylashgan relsimiz bu gorizontal to'g'ri vertikalni yo'limiz, to'g'ri yo'l, ya'ni to'g'ri o'tadigan glavni yo'l hisoblanadi. AB masofa mana AB chizig'imiz, demak bu yoyimiz bu astrak hisoblanadi. Ya'ni astrakli rels hisoblanadi. Bokov yo'lga o'tadigan. B dan C gacha bo'lgan mana bu mana boshqa rang bilan ko'rsatib qo'yilgan, yashil rang bilan ko'rib tursizlar. Demak bu o'tish egriligining uzunligi deyiladi. O'tish egriligining uzunligi, ya'ni o'tish egriligi ordinatasi mana shu B nuqtadan boshlanadi, C nuqtada tugaydi. Mana e'tibor berayotgan bo'lsangizlar, C nuqtadan boshlab nima boshlangan? To'g'ri stavkaning uzunligi boshlangan. To'g'ri stavka degan nima? To'g'ri stavka degani bu o'sha harakat xavfsizligini ta'minlash va mana bu yerdan kelayotgan yo'l bo'ylab harakatlanib kelayotgan poyezdimizni qanaqadir o'sha 3-4 metr masofada to'g'ri yo'l bo'ylab harakatlantirib va undan keyin nimaga serdechnikka kristamina qismiga kiritib yuborishga xizmat qilib beradigan demak qism deyiladi. Va bu bizada bilasizlar K deb belgilangan edi, mana chizmada D turibdi. Demak, to'g'ri stavkaning uzunligi demak K deb belgilanadi. K K minimumdan katta bo'lishi kerak edi. Shartimiz bor edi. Agar eslaringizda bo'lsa, o'tish egriligiga o'sha kristaminaning burchagini hisoblaganingizda tangent alfa barobar 1 taqsim n hisoblab topganlaringizdan keyin shart tekshirib ko'rganmiz. Stavkaning uzunligi minimumdan katta bo'lishi kerak. Minimum degan 2.5 metr bo'ladigan bo'lsa, 2.5 metr eng kamida 2.5 metr to'g'ri yo'l bilan harakatlanganda poyezdimiz mana shu nuqtada
demek merkezden kaçmak kuşumuz nul bulup kalan. Sudan, toluk. Ve poizmiz hafsız halatıda ötüketen. Merkezden kaçmak kuşu kayda bulup dursa, bilhassa ne buladı? Taşkı tamamen intilme hareket buladı, demek o şey sivik buladı. Sılcışı mümkün okula. Ve sılcıp durduğunda kalosunu paramızda, demek ki uzun uzun astrakivi reylisimizde kigen hareketlerin içi kısmı serdeşlik ki ötmezden başka neşe getip konuşmak mümkün. Demek şunu hafsızlığın olduğunu oluş için, bizde fistafken, doğru fistafken uzunluğu buladı. O şey doğru fistafkenimiz bize de 2,5 metre mi, yenken mi, demek 2,5 metreden katta çıkış gerek. Demek bize de eğer şart bacarılmaya kalsa bilhassa bize bu egrilik, radyosunu başkadan sok kitap kılıp topar edin. Ve radyosu kattalaştırsak, uz uzdan küçümüz ne buladı? Kama yani. Çünkü bilhassa küçümüz, o şey merkezden kaçma küçümüz, hareketlenmiş tarkibinde merkezden kaçırma küçümüz, bu radyosumuzda tezgâre mutlaka olsun. Tezgâre proporsiyonel. Çünkü F den MA anı örneğe V kvadrat tasım. R koyasını merkez gentilme tezlenişi demek, F barabar MV kvadrat tasım R bulunan. Yani küçümüzde radyosumuz tezgâre proporsiyonel soğulanan. Bize tezliği özgürtüremeyiz. Çünkü suratta MV kvadrat tasım R tuttu. Massa bu poizinin massası. Bunu özgürtüremeyiz. Uşa sastav, şu sastav ötadı. Tezlik V tuttu. Doğru mu? Tezliğimizde özgürtüremeyiz. Sebep ne? Bize loha kılıçta verilgen. Bakavoy'dan ötüyorken de poizimizin tezliği, yani Bakavoy yoldan ötüyorken de uşa kurs loyuhalar zeyn verilgen 41 kilometre saat bozun diye. Demek bu loyuhavi tezlik sizlere verilgen. Şu tezlikle ötkaz bir işleriz gerek poizimizin strelkine. Demek yani sizlere uşa tezlikle ötkaz maksadı da radyosunu bakılışımız mümkün, oynatışımız mümkün. Radyosu katılaştırışı mümkün, radyosu küçüklaştırışımız mümkün. Mana kecha ayrimlarda savolam bo'ldi. Demak, menga kurs savol bo'yicha savol so'radi. Mashhur aka, o'sha ramlar rels uzunligi 20 metrdan o'tib ketmasligi kerak deganingiz, 16 metr chiqib ketdi menda degan. Endi bizda aksariyat qismlarda ramlar relslarining uzunligi chiqib turibdi. Demak, 12 metr, 13 metr, 11,5, 14,5 metr. Demak, 16 metr chiqib ketgan. Sabab nima? Sabab unda bakovoy tezligi katta berilgan. Bakovoy tezligi men bergan variantlarda 40, 41, 42 turgan bo'lsa, demak unga bergan o'qituvchisi 56 bergan. 56 km/soat uchun 15 km/soat juda katta tezlik berilgan. Bakovoy tezlikda bizda bilamizki MPK strelka o'tkazishlar bor. Demak o'sha yumalash yuzasi uzunlik o'shanda 70-80 o'tadi. Bizda o'sha 56 degani juda katta tezlik, ya'ni ortirilgan. Tezlik ortdimi? Albatta o'sha nima bo'ladi bizda tezlik ortgandan keyin radiusimiz nima bo'lishi kerak? Radiusimiz o'zgarishi kerak. Radius kattalashadi. Çünkü bilhassa R barobar R0. Asrağımız radyosu V bakovoy tezliği kvadrat tasım J0. Demek bakovoy tezliği kvadratını J0 solmurulmagan tezlenişke bulsak radyos kep çıkan. A tezlik kattalaşken sarı surattaki radyoske doğru proporsiyonel. A tezlik kattalaşsa radyosun kattalaşan. Demek o yüzden radyos kattalaştı degani ne buladı? Çizmamız uzun buladı. Uşu radyos kattalaştı degani o yüzden asrak uzunluğu uzunlaşıp getirdi. Asrağımız katta bulup getirdi. Asrak katta bulgandan ki asrağının uşa nasıl? Koren asrak katta bo'lib ketadi, ostrey qismi katta bo'lib ketadi. Demak, asrak katta bo'lgandan keyin old chiqqan qismi qubur katta bo'ladi, orqa chiqqan qismi quyuk katta bo'ladi, ramarensi. Orqa chiqqan qismi, old chiqqan qismi asrakning ramarensidagi proyeksiyalarini qo'shsak, o'z-o'zidan ramarensi uzunligi ham katta bo'lib ketadi. Demak, bu tabiiy hol. Radius katta bo'ldimi? Albatta, demak, o'tish egriligini uzunligi ham katta bo'ladi. Ana endi u hisoblaganda ertama bu o'tish egriligining uzunligi bilasizlar x ga barobar r ko'paygan, demak o'tish egriligi uzunligi radius ko'paygan, qovushida sinus alfa minus sinus beta. A radius kattalashdimi, nima ham kattalashadi? O'tish egriligi ham kattalashadi. O'tish egriligining uzunligi mana beta masofa. Demak, sizlarda o'sha 14 metr chiqqanda ramvariyans yoki strelkan uzunligi 32-33 metr chiqqanda, sizlarda mana bu beta masofa o'tish egriligining uzunligi 20 metr, 20,5, 22 metr chiqib turibdi. Lekin endi u variantda albatta 28, 30, 35 metrgacha chiqib ketib qoladi. Chunki strelka o'sha uzunligi. Strelkaning o'zining uzunligi 50 metrgacha bo'lib qolishi mumkin. Demak, u varianti berilishi bog'liq. Demak, bakovoy o'tayotganda unaqa katta tezlik baribir berish kerak emas. Chunki bizda oddiy strelkani o'tkazishlarimizda baribir katta tezlikda o'tkazishga ruxsat berilmaydi. Sabab o'sha mana bilasizlar oddiy strelka o'tkazishlarimizda zararlı oralıq bo'ladi. Ya'ni mana bu yerdan kelgandan keyin mana mana shu nuqtaga kelganda toki mana bu D nuqtaga o'tib olguncha serdeshning uchgacha mana shu oralıqda zararlı oralıq bo'ylab harakatlanadi. Va bu nuqtada poyezimiz demak o'sha tebranma harakat qilganda yo'ldan chiqib ketish ehtimoli demak yuqori hisoblanadi. Demak mana o'tish yo'lining uzunligi B nuqtadan C nuqtagacha yetib kelguncha boshlanadi. Demak bu Kristevinning burchagi hisoblanadi. Mana keyingi chizmani ko'radigan bo'lsak keyingi chizmamizda ham keltirib o'tilgan. Mana demak o'tish egriligi har 2 metrda joylashtirilgan va o'sha 2 metrdagi nimalar topilgan? Demak, A
koordinatalar topu çıkılıyor. Yani x ga 2 metre verip y'ler topu oluyor. Demek absisa ga 2 metre, ordinatan topu oluş asosiy maksadımız. Demek bana bir noktamız, demek birinci başlangıç noktamız bu korin astrak. Yani astrakın tubu. En ahirge noktası. Şu noktadan başlanadı. Demek o yüzden 2 metre koyamız. Y bana bu nokta. Demek x 0 nokta hesablanadı. X 0'da y'imiz uyenge tengi oladı. Astrak tubunun ordinatası tengi oladı. Demek x 1'ye 2 metre koysak y 1 çıkadı. X 2'ye 2 metre koysak y 2 çıkadı. X 3'ye yana 2 metre koysak ne çıkadı? Y 3 çıkadı. Y 4. Vah o kez o. Y n çıkadı. X n'ye n koysak y n'imiz çıkadı. Bu ahirge noktamız demek ötüş egriligi ordinataları tügegen diyor. Yani ötüş egriligi ahirge noktası. Ve bu noktadan kendime başlanadı. O yüzden doğru fistafya başlanadı. Yani ötüş egriligi sen noktada tügedi mi? Ondan ki demek k. Yok ki dede belirgemize o şey doğru fistafyanın uzunluğu koyup getirdi. Demek asosiy maksadımız o şey yolumuzda her 2 metrede burulishini ozgina ozgina burulishini hosil qilamiz va to'satdan buriladigan bo'lsa nima foyda bo'ladi? Markazga qochma kuch juda katta bo'lib ketadi. Sekin buriladigan bo'lsa markazga qochma kuch nima bo'ladi o'zi-o'zidan juda kam bo'ladi, chunki sekin burilgandan keyin radiusimiz katta bo'ladi. Radius katta bo'lgandan keyin kuchimiz kichinda bo'ladi va o'sha harakatlanuvchi tarkibimiz, demak poyezdimiz mana o'tish yerlidan o'ta olgandan keyin mana bu kristalina qismiga kirish jarayonida demak markazdan qochma kuchdan qutulib, demak to'g'ri yo'l bo'ylab harakatlanadi. To'g'ri yo'l harakatlanganda, demak to'g'ri yo'l bo'ylab harakatlanganda radius bo'lmaganda markazning qochma kuchi nima bo'lmaydi, mavjud bo'lmaydi va poyezdimiz xavfsiz holatda demak o'tib oladi. Mana keyingisini ko'rishimiz mumkin, demak keyingi sxemamizda o'tish yerligi ordinatalarini demak to'la sxemasi keltirilgan. Ya'ni to'la sxemasi deganim bu yerda strelkali o'tkazishning to'la uzunliklari keltirilgan, astrakli relis mana strelkali o'tkazishning to'la uzunligi, mana praktik uzunligi, nazariy uzunligi keltirilgan, undan tashqari astrakning uzunligi keltirilgan. Mana astrakning uzunligi tugagan joydan nima boshlangan? X1 boshlangan. Demak, o'tish yerligi ordinatasining absisasi qo'yilgan. Undan keyin mana X2 boshlangan. Undan keyin X3 boshlanadi. Undan keyin X4 va hokazo oxirgi mana stavkagacha bo'lgan joyda XN qo'yib olinadi. Demak, birinchi nuqtamiz x nimiz 0 bo'lgan nuqtada, ya'ni koordinata boshida mana ko'rib turibsizlar, mana x o'qimiz, mana bu y o'qimiz mana. Demak, bu koordinata bosh hisoblanadi. Koordinata boshida demak, x imiz 0 bo'lganda y imiz nimaga teng bo'lib qoladi? Uyenga teng bo'lib qoladi. Demak, uyen degani bu astrak tubining ordinatasi. Buni hisoblab topgansizlar, ram radius uzunligini hisoblaganda o'sha atrofda demak 190 dan 210 mm shu oralda qabul qilgansiz. Bu demak o'tish egriligining ordinatasi hisoblanadi. Keyingisida x1 ga demak 2 metr qo'yasizlar, y1 topasizlar. Keyingisida x2 ga 4 metr qo'yib y3 topasizlar. Keyingisida x3 ga 6 metr qo'yib y4 3 topasizlar va hokazo yn ni qo'yib turib, xn ni qo'yib turib yn topasizlar. Va bu o'tish egriligining asosiy ordinatasi. Demak, 2 metrdan keyin y chiqqan tochka nuqtani qo'yasizlar. 4 metrdan keyin y2 chiqqan tochka nuqtani qo'yasizlar va nuqtadan qo'yib chiqqanlardan keyin shuni tutashtirsangiz, o'z-o'zidan nima foyda bo'ladi? O'tish egriligining yoyi paydo bo'ladi. Bu asosiy maqsadimiz o'sha markazdan qochma kuchlarni demak so'ndirish va ularni kamaytirish hisoblanadi. Undan tashqari mana sxemani ko'radigan bo'lsak, radius keltirib o'tilgan, demak astrakning radiusi strelkaning to'la radius keltirib o'tilgan, burilish burchaklari to'la burchak keltirib o'tilgan, mana betta burchaklar va mana kristalina burchak keltirilgan, S0 keltirilgan, kaliyamiz demak 1520 mm ga teng. Demak chizma chizganlaringizga e'tibor berasizlar. Hamma joyda 1520 turadi, faqat bitta joyda kaliyamiz 1524 mm turadi. Ya'ni o'sha tochkamiz ostrak qismi, astrakning ostrak qismi, ya'ni astrakning uchida. Chunki o'sha nuqtada bilasizlar, ramarelsimiz ikki tomoni shlifovka qilib vertikal ravishda biriga 5 nishonlikda yedirilgan bo'ladi ikki tomoni, sabab astrak relsning uchi borunma qilish uchun, yopishib kesishi uchun. Demak, o'sha joyda xavfsiz holatda o'tib ketish uchun. Ikki tomonda yedirilganligi sababi, demak, kaliyamiz nima bo'ladi? O'sha yerga kengayib ketib qoladi va 1520 ga teng bo'ladi. Demak, keyingi mana sxemalar slaytimizda ko'rib turibsizlar. Asosan o'sha o'tish yerligi ordinatalarining hisob-kitob qilish formulalari keltirilgan. Endi bu formulalarni men sizlarga gapirib o'tishim shart emas. Demak, bularni aytib o'tib bo'ldim. O'tish yerligi ordinatasining mana hisoblash asosiy maqsadlari va uning formulalari keltirilgan. Mana ko'rib turibsizlar, xk barobar, demak,
R ko'paygan sinüs alfa minus sinüs beta. Bu formülü aytib o'tdim. Y'ga aniq hisoblash formülleri ham mana keltirib o'tdim. Sizlar y0 plus r kosinus beta minus kosinus alfa. Birinchi toçkada demek x 0 bo'lgan toçkada mana ikkalasi bir-biriga teng bo'lib qoladi. Teng bo'lgandan keyin ayr sezda 0 bo'ladi. Mana bu yig'indimiz 0 chiqadi. Bu yig'indi 0 bo'lgandan keyin x ga y 0 ga teng bo'ladi va y 0 imiz bu nimaga teng? U yenga teng. Mana ko'rib turibsizlar. Y 0 u yenga teng. Ya'ni x 0 0 bo'lganda y 0 imiz u yenga teng bo'ladi. Ya'ni mana bu sxema bilan men sizlarga aytib o'tdim bu narsani. Ya'ni birinchi tochkamizda x 0 bo'lganda y 1 imiz, demak y 0 imiz u yenga teng bo'ladi. Ya'ni o'sha abstrakt tubining ordinatasiga teng bo'lib qoladi. Demak, undan tashqari mana yozib qo'yilgan, demak bizada o'tish yerlik ordinatalar har 2 metrda aniqlanadi va bu asosiy sababi bizada aniqlikni oshirish maqsadida. Demak, rels va qisqa relslar uzunliklari haqida gaplashib o'tamiz. Demak, bizada bilasizlar strelkani o'tkazishimizda standart relslar qo'llaniladi. Ya'ni standart rels degani bu birinchi qismi strelkamiz o'zi 3 ta qismdan iborat bo'ladigan bo'lsa, birinchi qismi strelka qismi, ikkinchi qismi demak, bog'lovchi qism, uchinchi qismi bu kristallina qismi. Strelka qismidan keyin bog'lovchi qismda demak 12,5 metrlik yoki 25 metrlik standart relslar demak qo'llaniladi, qo'yiladi. Ana endi bilsangizlar chizma chizganlarsiz ham o'sha standart relslarni qo'yganimizdan keyin kristallina qismi bilan orada joy qoladi, bog'lovchi joy qoladi. Ya'ni o'sha bog'lovchi joylarimiz bizada rubka relslar deyiladi, kaltalashtirilgan relslar deyiladi. Demak, ular hisob-kitob qilish asosida topiladi. Demak, 4 ta rubka relsimiz bo'ladi. 4 ta rubka rels. Demak, bu 4 ta rubka relslarimiz o'sha bog'lovchi qism bilan kristallina qismlarini bog'lash uchun bizada xizmat qilib beradi. Uning asosiy, demak, bizada o'lchamlari va sxemalarini ko'rib o'tamiz. Mana sxemada ko'rishlaringiz mumkin. 4 ta rubka relslarning uzunliklari birinchisi, demak, o'sha to'g'ri yo'lda joylashganimiz bu LPK deyiladi. Ya'ni LPK degani bu to'g'ri yo'lda, prямой yo'lda kontr relsning orqasida joylashgan rubka relsimiz. Mana mana bu stikdan boshlanadi, mana bu stikkacha bo'lgan oraliq. Ya'ni mana birinchisini ko'rib tursizlar. Mana bu stikdan boshlab toki mana bu stikkacha bo'lgan joyi bu rama rels. Bu stikdan toki mana bu stikkacha bo'lgan joyi bu mana L standart relsimiz. 12,5 metr yoki 25 metr. Demak, bu stikdan boshlab toki mana bu stikkacha bo'lgan joyi bu nima deyiladi? Demak, rubka relsimiz. Birinchi rubka rels gorizontal yo'lda joylashgan, ya'ni to'g'ri yo'lda joylashgan. LPK prямой yo'lda kontr rels orqasida rubka relsimiz. Ikkinchi rubka relsimiz mana ko'rib turibsizlar. Mana astrakiy rels stikkacha. Undan keyin bu mana bu stikdan boshlab bu stikkacha bo'lgan joy standart rels. Bu stikdan boshlab toki kristallinagacha bo'lgan mana bu stikkacha bo'lgan joy mana bu oralig'imiz bu LBU deyiladi. Ya'ni B degani bokovoy yo'l, U degani usavik relsning oldidagi rubka rels. Mana mana usavik rels, to'g'rimi? Usavikning oldida joylashgan rubka rels, ya'ni bokovoy yo'lda usavikning oldidagi rubka rels deyiladi. Keyingisiga o'tamiz. Demak, yana bu to'g'ri yo'lda joylashgan mana astrakiy rels, undan keyin mana standart rels turibdi mana bu stikdan bu stikkacha. Demak, bu stikdan boshlab toki mana kristallinaga kirishdagi stikkacha bo'lgan masofada mana bu oraliq L PU deyiladi. LPU degani, demak, prямой yo'lda usavikning oldidagi, demak, rubka rels. Demak, usavik oldida joylashgan to'g'ri yo'ldagi rubka rels deyiladi. 4-chi rubka relsimiz, demak, bu bokovoy yo'lda joylashgan. Endi ko'rib chiqamiz. Demak, mana bu stikdan boshlab toki mana bu stikkacha bo'lgan joyimiz bu rama relsning uzunligi mana. LRR, rama rels degani. Bu stikdan boshlab toki mana bu stikkacha bo'lgan joyi, demak, bu mana ko'rib turibsizlar, L standart rels. Bu stikdan boshlab toki mana oxirgi xovos kristallinani to'g'risidagi stikkacha bo'lgan masofa, demak LBK deyilgan. BK degani bu B bokovoy yo'l, K bu kontr relsning orqasidagi rubka rels. Demak, bular hisob-kitob qilib 4 ta rubka relslarni topib olgansizlar. Va bu 4 ta rubka rels topgandan keyin sizlar chizma chizganda mana shu uzunliklari bo'yicha joylashtirib va bularni qiymatini ham demak barobar qo'yib qo'yasizlar. Demak, umumiy hisob oladigan bo'lsak, bizada hozir hech qanaqa sxemani chizish, ya'ni strelka o'tkazishning to'la sxemasini chizish uchun muammo qolmadi. Sabab mana ko'rib tursizlar, mana bu stikdan boshlab bu stikkacha rama rels uzunligi bormi? Bor, qo'yamiz. Bu stikdan stik o'lcham bor, 8dan 10 mm-gacha sizlar qabul qilgansizlar, qaysi bo'lsa shuni qo'yasizlar. Bu stikdan bu stikkacha 12,5 metrlik rels qo'yasizlar. Bu stikdan boshlab bu stikkacha, demak, rubka rels LPK bor. Bor, qo'yamiz. Ketma-ketlikda demak, mashtabda bo'ldi. Umumiy uzunlik chiqdi. Menimcha muammo yo'q. Hech qanaqa uzunish yo'q o'rtada.
Keyingisi mana mana bu yo'liga o'tamiz. Bakov yo'li. Astrakimiz bormi? Bor. Astrak tubi bormi? Bor. Necha millimetr uyin. Ramarelsdan necha millimetr pastga qo'yilgan. U masofani qo'yib olib, tochkani qo'yib tutashtiramiz. Va shu tutashtirishimiz ham nima asosida? Radius asosida. Chunki astrakning radiusini r ni hisoblagansizlar. Undan keyin demak bu nuqtadan mana bu stikkacha bo'lgan 12,5 metr rels bormi? Bor. Bu stikdan mana bu stikkacha bo'lgan masofada LBU rubka rels bormi? Bor. Olib kelib qo'yasizlar. Bu stikdan mana matematik markazgacha bo'lgan masofa bormi? Bor. Nima masofa bu? Demak bu kristalvinaning old chiqqan qismi. Matematik markazdan stikkacha bo'lgan masofa. Matematik markazdan xos kristalvinagacha bo'lgan masofa demak orqa chiqqan qismi. P old chiqqan qismi H edi. Bu ham bor. Hamma o'lchamda bor. Bir-biriga qo'ysak umumiy uzunligi kelib chiqadi. Mana bu masofani qanaqa joylashtirishingizni men tushuntirib o'tdim. Demak mana bu yerda uyenni qo'yilgandan keyin 2 metr qo'yasizlar, y tochkani belgilaysizlar. 4 metrdagi y ni tochkani belgilaysizlar. 6 metrdagi y 3 tochkani belgilaysizlar. Tochkalarni belgilab chiqamiz. Stavka yechadi, mana shu tochkagacha. Undan keyin tutashtirib chiqsak o'z-o'zidan yo'q chiqadi. A yo'q chiqqandan keyin mana shu yo'limizni shunday nima qilasizlar? Radius yordamida paralel radius paralel qilib ko'chirsangiz mana bu yo'limiz chiqadi mana. Demak, o'z-o'zidan 4-chi yo'limizda mana ramarels uzunligi bor, undan keyin standart rels uzunligi bor, undan keyin erbeka ham bor. Hammasini joy-joyiga uzunliklar qo'shib chiqsak, o'z-o'zidan to'la uzunlik kelib chiqadi. Mana bu yo'limizda ham to'g'ri yo'limiz ham ichki yo'limizda. Demak, astrak uzunligi bor mana, undan keyin standart uzunligi bor, uzunligini qo'yamiz. Undan keyin LPU bor, undan keyin mana kristalvinadan old chiqqan qismi H bor, kristalvinadan orqa chiqqan qismi bor, P qo'yamiz, ketma-ketlikda umumiy uzunlik kelib chiqadi. Demak, hech qanaqasi muammolik bo'lmaydi. O'sha AutoCAD chizmani ko'rishlaringiz mumkin. AutoCAD chizmalaringizda ham bor, bo'lmasa AutoCAD chizmalaringizni PDF formatda qilib olib, AutoCAD bo'lmasa demak, uni qo'lda, ruchkada, qalamda demak, o'sha vatmilni chizib turib, demak, rasmga tushirib, screenshot qilib, chiroyli qilib, PDF format qilib joylashtirsangiz ham bo'ladi. Demak, joylashtirganda e'tibor berasizlar, amaliyotlaringizda yozuv qismi bitta fayl bo'ladi, chizma bitta fayl. Ikkita faylni joylaysizlar modulga. Demak, ikkita faylgacha ruxsat berilgan joylashtirishga. Shuni e'tiborga olib ketish kerak bo'ladi. Demak, rubka relslarni hisob-kitob qilish ifodalari keltirib o'tilgan. Demak, LPK'ni hisoblash, demak, ya'ni prayman yo'lda kontrols orqasida rubka rels, LBU bakovo yo'lda usavi yo'lda rubka rels, LPU demak, usavi yo'lda to'g'ri yo'lda rubka rels va LBK bakovo yo'lda kontrols orqasida rubka rels. Ya'ni mana shu 4 ta rubka relsni hisob-kitob qilish ifodalari. Demak, bularni sizlar menimcha o'sha hisob-kitob qilib amaliy mashg'ulotlaringizda hisob kitob qilib bo'lgan bo'lishlaringiz kerak. Demak, rubka relslarimiz asosan bizada 4,5 metrdan kichkina chiqmasligi kerak. Demak, hisob kitoblar asosida harakat xavfsizligini ta'minlashimiz maqsadida demak, rubka relslarimizning eng kichik qiymati 4,5 metrgacha bo'ladi. Va 4,5 metrdan kichkina chiqmasligi kerak. Biza demak, LPU bilan demak, LBU rubka relslarimiz mana ko'rib turibsizlar. Bular albatta demak, kaltaroq chiqadi. Ya'ni 6 metr, 7 metr 5,5 metr chiqishi mumkin. LPK bilan LBK rubka relslarimiz bu uzun rubka relslar hisoblanadi. Bular demak ikkalasi albatta nima chiqadi? Uzunroq chiqadi. Ya'ni 12 metr yoki 8 metr yoki 13 metr. Endi bu nimaga asosan chiqadi? Bu asosan strelkali o'tkazgichlarimizning to'la uzunligi asosida kelib chiqadi. Agar radiuslaringiz katta bo'lib, strelkalaringiz uzun bo'lib ketadigan bo'lsa, demak o'sha kaltalashtirilgan rubka relslar bizam albatta uzun bo'ladi. Demak, shuni inobatga olish kerak bo'ladi. Demak, nazorat savollari o'tish yerli garnitalarini qanday aniqlanadi? Demak, har 2 metrda o'tish yerli garnitalari absissasi 2 metr berib, demak, ordinatlar topib olinadi ifoda orqali. Demak, qisqa va rubka relslarning uzunliklari qanday aniqlanadi? Demak, qisqa va rubka relslarning uzunliklari 4 ta ifoda orqali aniqlanadi va ular 4,5 metrdan kichkina bo'lmasligi kerak. Ularning asosiy maqsadi o'sha bog'lovchi qism bilan kristalvina qismini, demak, bog'lab berish uchun xizmat qilib beradi. 4 ta rubka relslar. Demak, foydalangan adabiyotlarimiz keltirib o'tilgan. Demak, kimda qanaqa savollari bor ma'ruza bo'yicha? Marhamat. Ma'ruza bo'yicha va yana qanaqa savollar, tushunmovchiliklar bo'lsa, marhamat. Savollar bormi? Savollar. Tushunarlimi? Tushunarli. Tushunarli. Bo'lmasa tushunarli bo'lsa, demak, darsimiz tugadi. Demak, kurs savollarini va o'sha ma'ruzalarni 14 tasini oxirida testlarni tugatish kerak. Nima kamchilik bo'lsa, shularni tezroq bajarish kerak, hurmatli talabalar. Keyin vaqtimiz yetmay qoladi oxiriga borib.
Maruzalarni testlari joriylar va kursovoylar tezlashtirish kerak. Bo'lmasa rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Rahmat sizga.